rasmi Neymar Cristiano Ronaldo hamda Leo Messi o'rtasidagi futbolchi. Ya'ni oraliqda qolib ketgan futbolchi. Albatta keyinchalik bolalariga tushuntirib berishi mumkin. Nevaralariga bolalarim mening, men bir paytlarda yashadimki, u ikki futbolchiga qarshilik ko'rsatish imkonsiz edi deyish mumkin. Lekin u paytda u chalg'itgan bo'ladi bolalarni. Aldagan bo'ladi bolalarni. Chunki Neymar qobiliyat e'tibori bilan shaxsan men uchun va juda ko'p futbolchilar bilan suhbatlashganman. O'zbekiston terma jamoasining aksar futbolchilari bilan gaplashganimda, safarlarda bo'lganimizda Neymarni texnika tomonidan ikkalasidan ham kuchli deyishgan. Haqiqatan ham o'zi bunda alohida qaraydigan bo'lsak, bir futbolchini aldab o'tish borasida, joziba borasida Neymarda Messi hamda Ronaldoning qorishmasi bordek. U ikki futbolchidan ko'p narsa olgandik.